Bir ayol aytadi: uyimning har bir xonasiga nom berdim. Zalga takbir, Allohu akbar. Yotoqxonaga tahlil, la ilaha illalloh. Oshxonani istig'for xonasi deb atadim. Qaysi xonaga tozalash uchun kirsam, atagan nomimga binoan tilimni o'sha zikr bilan mashg'ul qildim. Zalga kirganimda tahlil, oshxonada to ishlarimni qilib bo'lgunimcha istig'for aytishga harakat qildim. Men uyimni tozalar ekanman, zikrlar bilan tilim namlanar, qalbim poklanar, ajib xotirjamlikni tuyar. Xonadonimga barokat yog'ilar edi. Siz ham vaqtingizdan unumli foydalaning. Allohni zikr qiling. Subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbar, la ilaha illalloh.